Buxoroda qadimdan shakllangan zardo'zlik hunari dunyoga eng mashhur hunar turlaridan biri. U qadim yurtning o'ziga xos ramzlariga aylangan deyish mumkin. Zardo'zlik hunari bilan bugungi kunda dunyoning ko'pgina mamlakatlarida shug'ullanishadi. Biroq bu san'atning asl ustalari Buxorodagina topiladi. Lavhamiz qahramoni Mahfuza Salimova qariyb 55 yildan buyon zardo'zlik hunari bilan shug'ullanadi. Tarixga nazar solsak, Mahfuza Salimovaning zardo'zlik hunariga qiziqishi bolaligidan, onasi bilan zardo'zlik fabrikasiga borgan kunidan boshlangan desak mubolag'a emas. Uning ilk mustaqil ishi sadbarg gullari naqshlangan do'ppi. Keyinchalik u o'zining hunarmand ayollar markazini yaratib, uni sadbarg deya ataganida ham ramziylik bor albatta. 7 yoshlarimdan qo'limga igna tutganlar, buvijonim, ammalarim. Keyin maktabni tugatganimdan keyin zardo'zlik fabrikasida popop sexiga ishga kelganman. Keyin oliy dargohlarni tugatganimdan keyin o'sha yerda ish yurituvchi, keyin sifat bo'yicha nazoratchi, keyin bosh muhandis, keyin rahbar lavozimigacha ishlab kelganman. U hunarmandchilikning bu turiga qadimiy andozalari bilan birga zamonaviy unsurlarni singdirib, yangi uslublarni kiritishga muvaffaq bo'lgan. Ularni shogirdlariga o'rgatishga ham ulgurgan. Uning sara asarlari orasida oltin bilan bezatilgan miniatyura eskizlari oz emas. O'rta asr miniatyura namunalaridan Sharq dahosi Kamoliddin Behzod ijodidan ilhomlangan Mahfuza Salimova miniatyuralarni yirik o'lchamdagi zardo'zlik panolariga o'tkazdi va shu orqali o'ziga xos san'at asarlarini yaratdi. Buxoro zardo'zligida hozirgacha uchramagan tematik panolar bu san'at turi tarixida yangi sahifa bo'ldi. Tilla kashtachilikning bu nodir namunalari nafaqat mamlakatimizda balki xorijda ham katta qiziqish uyg'otdi. Mahfuza Salimova jahonning ko'plab mamlakatlarida o'tkazilgan o'zbek xalq amaliy san'ati ko'rgazmalarida o'z kolleksiyalari bilan ishtirok etib, Buxoro zardo'zligi san'atini namoyish etishga muvaffaq bo'lgan. Binobarin Mahfuza Salimova O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun har yili o'tkazilib kelinayotgan tashabbus ko'rik-tanlovining 2003 yildan buyon to'laqonli a'zosi va ta'bir joiz bo'lsa, eng yaxshi tadbirkor ayol nominatsiyasi g'oliblaridan biridir. Kutilmaganda menga mo'tabar ayol ko'krak nishonini berdilar. Keyin 17 yil shuhrat medalini oldim. Eng quvonchlisi 13 yil tashabbusni oldim. Mani 55 yillik ish stajimda men butun umr orzu qilgan niyatga erishdim. Bugunga kelib Mahfuza Salimova rahbarlik qilayotgan hunarmandchilik markazida 100 ga yaqin shogird qiz zardo'zlik sirlarini o'rganayotgani ajdodlar merosining bardavomligi namunasidir. Mahfuza Salimova hamda uning shogirdlari tomonidan yaratilgan go'zal panolar ayni kunda yurtimizdagi saroy va teatrlar, elchixonalar va idoralar devorlarini o'z jozibasi qadr-qimmati bilan bezab turibdi.